Yigitler, bugün bayram, 30 yıllık yübile. Qoraqalpog'istondan kelganlik, Qoraqalpog'istondan kelganligimizni bildirishimiz kerak. To'g'ri. Show qilishimiz kerak. Mana sahnada hech kim qilmagan, hech kim ko'rsatmagan narsani qilishimiz kerak. Davay, chiqmay qolamizmi sahnaga, davay. Davay chiqmay qolaylik. Hech kim ko'rsat, hech kim qilmaganda uni. Kelamiz, chiqmay qolamiz. U qanaqa qanaqa bo'ladi u? Qoraqalpog' jamoasi deganda, yo'q bizlar qaytib ketamiz. Olimaga so'ray. Shizgari bo'lsam. Olimaga so'ray. Umar Qoraqalpog'lar qani? Yo'q da bizga. Yo'q. Hayratım.